Assalomu alaykum, do'stlar. Andijon mashina bozoridan haftaning yakshanba kuniga bu qismga Damazlarni narx-navolarni yorib berishga harakat qildik. Sizlar esa har doimgidek layklar bosib, obuna bo'lmay ko'rayotgan aka ukalarimiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan Shohrux Uz, Andijon mashina bozoridan. Kim bizni qayerdan kuzatadi, shuni ham обязательно kommentga yozib ketinglar. Xudo xohlasa, ertaga ertalab yo'lga chiqamiz. Undan oldingi videoda, juma kuni qo'yayotgan videolarimizni aytib o'tgandik, yo'lga chiqamiz ertaga deb, chiqa olmadik ayrim bir sabablarga ko'ra. Endi inshaalloh ertaga ertalab harakat qilyapmiz yo'lga chiqib ketishga. Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo taraflariga, iloji bo'lsa Jizzax, shu mashina bozorlarini ham обзор qilib berishga harakat qilamiz. Shu taraflarda biz obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bizga, ko'rishib, bizga haligi mashina bozorlar ko'rsatsanglar, yaxshi bo'lasizlar. Shu yoqlarni mashina bozorlarini ham обзор qilib, qayerda mashina bozorida narxlar arzon, shuni bilmoqchimiz. Bosaverasizlar, jigarlar, sizlar uchun harakatdamiz. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Damazlar qatoriga o'tdik. Xudo xohlasa, sizlarga Damazlarni обзор ni qilib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa layklar bosib tursanglar, arzon arzon, puli yengil, yaxshi mashinalarda, yaxshi Damazlar chiqarishga harakat qilamiz. Damaz bir ham tiniq ekan, hozir uni ham so'rab обзор qilib beramiz, narx navo yorib berishga harakat qilamiz. Xo'p, birinchi Damazimiz 2011 yil, краска si tozami? Краска si toza. Пробег i 414 mingmi? 414 ming yurgan, 13 yumshoq balonlari mashinamiz. Чехол lari, Malibu barlari, mashinamiz шумка bo'lgan eshiklari. Qo'lingizda yo'q. Xo'p bo'ladi. Ha, salon holatlari. Shuni orqasini ko'rsatib ber, Hoshto. Yonboshlaridan, ortidan ko'rinish holatlari. Ha. Подножка largacha bor ekan, краска si toza, 2011 yil. Мост motorlari qanaqa? Dovush yo'q, xudo xohlasa, мост da. Motor 50 kilometr ham yurgani yo'q qilingan. Ha, motor ham qilindi, yangi. 70% qilindi. Dokumentlari? Ha, hujjat bo'ladi. Любой dokument bittaveradi. Variantga ham beramizmi? Yo'q, Faqat naqdmi? Naqdqa. Nechi pul? 3,5 ming deyapmiz, jichcha o'tib beramiz. 3,5 ming, yana o'tib beradigan joyi bor. Faqat naqdga sotiladi. 3050 so'rashdi, bermadim. 3050 dollarga beramiz. Ha, juma kuni. Ha, juma kuni 3050 dollarga berilmadi. Usti yursa beramiz deyapti, do'stlar. Faqat naqdga sotilgan, lekin dokumentlar, hamma hujjati bo'laverar ekan. Bitta shumi, yana bor mashinamiz, aka? Yo'q, mana shu xolos. Telefon nomer? 90 90 529 529 70 71. 70 71 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Qasini olib qo'ying dedi, hozir buni aytdim, aka. Ono do'ppuli, aka. Jiketli do'ppuli, aka, u o'tib ketdi. Ha, yo'q. Bunimi qasini olib qo'ying dedi. Yo'q, bu akamiz. Ha, bo'pti. Bu mana uni ham qo'shib ketdi-da. Mana shu anaqasini aytib beraman, aka. Hop. 2005 yil Damas bir, siz ketib qoldingiz. Ha, mana yuring. Hozir mana uni ham qo'shib qo'ying deyapti. 2005 yil Damas birimiz 20% краска si bor ekan. Mana holatlari. Chiroyli holatda Damas bir ishqibozlarga jo'natib ko'rasizlar. Mana salonlari. Ortidan ko'rinish holatlari. 2005 yil, 400 ming yurgan, 20% краска si bor ekan. Qiziqqanlar 93lik 412 73 93 ga aloqaga chiqarasizlar ekan. 2200 dollar ekan. 1000 dollar variantmi? 1000 dollar puli borga variantga ham chiqaverar ekan. 2200 naqdga, 1000 dollar puli borga variantga ham chiqaverar ekan. Qiziqqanlar aytib o'tirgan nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi, hoji aka? Mana 2020. 2020, краска? Краска si bir 20% bor. Qay, oldi orqa butunmi ishqilib? Hamma yo'g'i butun. 20% краска si bor, 2020 yil. Yumshoq balonlari bor ekan mashinamizni, 12 va salon holatlari. Мост, коробка, motorlarni biror oy sinab olaveradi. Qo'liklari yurgani 248 8 ming. ming yurgan. 20 yil. 2020 yil, мост, коробка, hamma yo'g'i zo'r. Zo'r. Biror oy sinab olaveradi. Ha, bir oy ham sinab olsa bo'laveradi. Bir oy ham sinab olsa bo'laverar ekan. Puli nechi pul puli? Puli 4,5 kami bor. 4,5 ming kam bor, nasiya savdo variant bo'ladimi? Nasiya savdo biror oygacha bo'laveradi. Bank qilib beramiz. O'zidan yili eskilarga bartaraf qilamiz. O'zidan yili pastroqlarga barter ham bo'laveradi. Nechi pul bilan bo'ladi u banki? Eng kami. So'm bilan bitaveradi. 1000 dollar puli bo'lsa bo'ldi. Bitta shumi Damazimiz yana bor. Hozir mana shu inaga 10 oldi qora 10 bor, uni ham ko'rib ko'ramiz. Xo'p, bunga telefon nomeri aytib bering. 93lik 93lik 767 767 36 63. 36 63 ga aloqaga chiqa olasizlar qiziqqanlar. И yana bitta 2010 dedingizmi? 2010. 2010 bor ekan akamizda. Ha, nima bu, bezak uchun bo'lganmi yo краска si bor? Просто sepkiligi qo'yib qo'ygan. Chaqa chuqa bo'lib ketmasligi uchun, a? Xo'p, 2010-yil краска si necha foiz? Краска si bu ham chiqadi bir 20%cha. 20% краска si bor. Oldi orqa butun mish qilib, Butunligiga gap yo'q. tekshirdirish olaveradi bemalol. Dokument, hamma hujjat bo'laveradi. Hamma hujjat bo'laveradi. Xo'p, 12 ballonlarda mashinamiz. Чехол, полик, mana salon holatlari, barmarlari. Yurgan пробег i 236 ming. Пункт i bormi? Пункт i bor. Пункт lari bor. Puli nechi pul buni? Puli 3000 dan o'tib beramiz. Ha, ortidan yonboshlardan ko'rinishi. Мост da tovush yo'qmi buni ishqilib? Yo'q, мост, коробка, motorlari go'zal. 3000 dan o'tib berasiz. O'tib beramiz. Variantga kelishsa bo'ladimi o'zingiz bilan bir 1000 dollar puli borga? Bank qilib beramiz. O'zingiz bilan yo'q variant. Yo'q, biror oyga to'g'ri nasiya savdo qilib beramiz. Ha. U yog'ini bank qilib beramiz agar. Puli yig'adigan joyi bo'lsa, mol qo'yib bo'lsa, bir oygacha kutib turaverasiz. Ha, u yog'ini keyin bank qilib olsa bo'laverar ekan. 3000 kami bor dedingiz, a? 3000 dan o'tib beramiz, ha. Savdosi bo'lmadimi bugunmi yo juma kuni chiqmaganmi yo uydami, qayerdadir savdosi bo'lmaganmi? 2,5 gacha ko'ryapti. 2,5 minggacha pul ko'ryapti, bermayapsiz. Yo'q. Ustiga yursa berasiz. Qo'shildi, beramiz. Xo'p, telefon nomeri qiziqarli. Telefon nomerimiz xudo xolasa 93lik 767 36 63 ga 24 soat mobaynida telefon qilinadi. Ana bo'lmasa. Ushbu nomerlar aloqaga chiqib olasizlar. Qiziqqanlar egalari bilan bir qator kelishib olsanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor. 2017-yil navbatdagi Damazimiz, краска lari Eshikda to'g'ib, ikkita joyda ketmosi. Qaysi eshik? Oldi eshik. O'rta eshikda. Nari tarafda. Nari eshikda to'liq краска si bor и пятно si bor. Shuncha bo'lmagan, чехол lari, mana salon holatlari. Полик deganda 230 mingmi yo 90? 90. Nari tomonda manaqa joyda пятно si bor. Yoki o'rta eshikda to'g'ri. Mana shu joyda пятно si bor. Ha, bu yoqqa o'tgan, ha, крыло siga ozgina. Xo'p, faqat shu tarafda o'rta eshik to'liq, ozgina u yoq bu yoqqa o'tgan joyi bor ekan. Мост, motor, Shu motor ostida yo'q aka. Motor asoslari yo'q. Dokumentlar, hamma hujjat bo'laveradimi? Xudosi bo'ladi ekan. Puli nechi pul? Pulini 3900 ozgina qo'yamiz. 3900 kami bor. Variantga ham berasizlarmi? Yo faqat naqdga ham? Iloji boricha naqdga. Variant yo'q. Kelishamiz aka, gaplashib. Kelsa bo'ladimi? Pul yetmagan joyi bo'lib qolsa, Chekchajdan kelisha olamiz. Xo'p, bo'ladi. Bitta shumi, yana bor mashinami? 20 tonamiz bor pastda. Ha, pastda. 24 bor, краска si tozami buni? Bitta пятно si bor. Puli nechi pul 24? Uni to'g'risi bilganim. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeri ayting bo'lsa bunga. 91lik 91lik 062 062 48 28. 48 28. Yana bittasi bor, 91lik 600 91lik 600 0381. 0381 ga aloqa chiqaverasizlar qiziqqanlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Qo'shib yuboraylikmi e'longa? Bumi? Nechi yili? 25. 25. 2025 yil navbatdagi Damazimiz 17 ming yurgan, краска Краска si toza, propani bor. Tayyor propanlar bor, краска si toza. Balon holatlari полик qilingan, propan gazlar qo'yib qo'yilgan. 17 ming. Puli. Propan gazlari bor. Mana ortidan ko'rinish holatlari. Naqdga sotmaysizmi? 2000 puli bor, dekabrgacha kelishib. 2000 dollar puli bo'lsa, shu mashinani dekabrgacha kelishsa bo'lar ekan, faqat variantga chiqar ekan. Naqdga yo'q. Bitta shumi, yana bor mashina aka? Bu ham bor. 25 2000 dollar puli borga dekabrgacha kelishsa bo'laverar ekan. Buchi aka? 14. Bu naqdga sotiladimi bu? Bunaqa beramiz. Xo'p, 2014-yil, краска si qanaqa buni? Buni bitta крыло sida bor. Orqa крыло si краска si bor. 77 ming yurgan, metani bor. Qolgan joyi toza. 277 ming yurgan. 277 ming yurgan. Чехол lari, barlari, mana salon holatlari. Потолок lari кожаный bo'lgan, полик lastalari 277 ming yurgan. Bo'ldi, aka, xo'p bo'ladi. Мост, коробка sida расход i yo'q, jim. Motorlari расход lari yo'q aka. Nechi bu puli aka? Buni aka 4000 dan o'tib beramiz. 4000 kami bor. Buni ham variantga beraverasizmi? Kelishib qolsa beraveramiz. Necha pul puli bo'lsa eng kamida? Bungami? Ha. Kami $1000 puli bor deb. $1000 puli borga chiqaveradi. Ana do'stlar, $1000 puli borga Nasiya savdo variantga chiqaverar ekan. Naqdga olaman deganlarga 4000 kami bor dedingiz aka. 4000 kami bor dedingiz naqdga. 4000 kami bor. Shu ikkosimi xolos? Yana bor. Telefon nomeri qiziqqanlar. 94lik. 94lik 434 434 99 99 00. 00 ga aloqaga chiqaverasizlar. Narigisi $2000, bunisi $1000 pulinglar bo'lsa bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, navbatdagi Damasimiz 2019-yil, краска si 5 xolos, bitta rels pastda bor xolos. Bitta rels pastda краска si bor. Mana holatlari шумка bo'lgan, salon holatlari. Buyurgani 170 ming. Mashinamiz шумка largacha bo'lgan. Metan gazlari bor. Benzinga ham, gazga ham yuradi. Menimcha, o'rtada so'rab qo'yamiz. Benzinga ham yuradi bu, gazga ham, benzinga ham yuradi. Hop, puli nechi pul? Puli 4600 kam bor. Variantga chiqam? Chiqadi. Necha pul puli? Puli bo'lsa chiqa oladi. 2,5 uchun pul borga Nasiya savdo variantga chiqaveradi. Xo'p, bunisi 2019. Краска 20%. 20% краска si bor. Murdada yo'qmish qilib, aka, murdada bormi? Murdada bor a? Xo'p, mana mana holatlari. Чехол, barlari, полик, salon holatlari. 354 ming yurgan. 2019-yil metani bor. 75 nomerlarda ekan. 75 ekan, документ qanaqa bitadi, akalar? Nima desa bo'laveradi. Bo'laveradi. Hamma hujjati bo'laveradi. Документ da muammosi yo'q. Yurish turishi zo'r, xudo xohlasa, расход lari yo'q. Вообще zo'r. Mo'sa dovushlari yo'q. Umuman dovush yo'q. Puli nechi pul buni? 4,5 ming kam bor. 4,5 ming kam bor. Varianti 2,5 bilan ming, 3 ming puli bo'lsa, buni ham kelishib beraveramiz uchta bolaga. 2,5 3 ming pul borga variantga naqd pul hisobida 3 oygacha berilaverar ekan. Xo'p, yana bittasi bumi, aka? 20. 19, 19 20 mashina. 19 20. Buni морда tagida bor, xolos. Морда da Ha, shu краска si bor. kapalaklarda ham yo'q, toza. Ha, shu o'tmagan bu yoqlariga. Bemalol tekshirishib olaveradi. Xo'p, yumshoq balonlarni 12, чехол lari, полик, mana salon holatlari. Ha, barlari bor ekan, kolonkalari bormikin desam yo'q ekan. Choylari bor ekan. Bonusiga. Metan gazlari bor. Ha, ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Gazga ham, benzinga ham yuradi. Buni ham расход lari yo'q. Motor, ходовой, мост, коробка zo'r. Hamma yo'q, zo'r. Чехол полик. Puli Puli 4800 kam bor, kelishib beramiz. 4800 kam bor. 3 ming puli bo'lsa, Bu ham chiqaveradi. beraveramiz. 2,5 3 ming puli boriga naqd qilib berganda 3 oygacha variantga chiqaverar ekan. Xo'p. Bu ya 16. Bu hammi sizlarga, aka? Bizdan u yo'q. 16. Bitta nomer aytib qo'yamizda. Ha, Yo, bularga Bu отдельно ayting. отдельно. Xo'p, ayting. Mana shu u ekrandagi nima? Mana umi? Xo'p. 90 269 01 09 ga aloqa chiqsa, uchovsidan yoqtirganinglarda kelishib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor. Akalar, bozorlar bersin, sog' bo'ling. Nechi yili buni, 16 mi? Краска? Страшный удар yo'q. Yo'q, страшный удар yo'q. Мост коробка tinch. Мост коробка lar zo'r. 143 ming пробег. Elektron ayna tushadiganlari ham. Xo'p, aynan tushiradiganlari ham elektronika. Bizga pullari bilan. Malibu barlari bor ekan, Mejigan punktlarigacha bor. Metan gazlari. Mashinamizning ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Puli nechi pul? Puli 4000 kami bor. 4000 kam bor. Kami bor. Шумка ham bo'lgan. Ha, hamma yo'q, tayyor. Xo'p, 4000 kam bor, variantga chiqam, chiqmaydimi? 2000 pulini kelishaveramiz. 2000 puli bo'lsa kelishinaveradi. Xohlasa naqd olsang, xohlasa variantga olsang, документ lari генеральный chiqaveradimi? Hamma документ bo'ladi. Hamma hujjat bo'laveradi. Bexijolat. Мост, motor, коробка O'ta zo'r. Zo'r. 143 Ishi yo'q, xudo xohlasa. Yo'q, ishi yo'q. Oladi minadi. Ходовой lari ham zo'r. Telefon nomer qiziqqanlar 93lik shu 93lik. 600 690 11 65. 690 11 65 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'linglar. Xo'p. Xo'p, navbatdagi Damazlarimiz 2022 ga 20 Nargischi 21. 21. Xo'p. 22 краска si toza. Gerbnina bo'ylari bor, yumshoq balonlari mashinamizni 13 salon holatlari. Patrollarchi кожный materialdan bo'lgan, чехол, poli, lasta degandek. Yurgani 114 ming yurgan. Punti bormi, punti? Xo'p, metanmi? Metan ekan a? Lekin 3ta 12 ham bor. Ha. Ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Pulichi, puli? 5400? Kami bor. Yo'q, shunga beramiz. Oxiri 5400 mi? Ozgina o'tib berasiz biz obunachilarga xayriga. Mayli, qani kelarsiz. Variantgachi? Yo'q, variant yo'q. Faqat na. Generalni chiqaram, Yo'q, general chiqmaydi. o'tkazib olish kerakmi? Xo'p, narigi 21 edi. Ha, bunga gen chiqaveradi 21. Краска sichi buni? Краска si toza buni ham. Краска si toza, yonadigan боковой lar qo'yilgan. Mana balon holatlari, chiroyli karpaylar. Чехол, barlari, salon holatlari. Poli lastalari bor. Buni puli nechi pul? 5300 ga beramiz, bo'ladigan. 5300? Xo'p, biz obunachilarga 5300 dan ozgina o'tib beradigan joyi bor. Краска toza buni ham, ha? Hamma dokumenti bo'laveradi. Faqat naqd. Yo'q. Ha, Variantga beramizmi? Yo'q, variant. Faqat naqdga ikkovsi ham. Buni keyin chiqadi, bu chiqmaydi. Ha, bu chiqmaydi, u. Barter ham yo'qmi? Hech yo'q. Barter ham yo'q. Savdosi bo'ldimi bular bugun? Ha, bo'lyapti. Necha pul qilishdi oxiri? Ikkoviga 51 dan pul berdi. 5100 dan berdi, bermadi. Ustiga ursa berasiz. Xo'p, Usta bera oladi. Ikkovini bitta olaman deyishdi. Xo'p, telefon nomeri qiziqqanlar. 90lik 90lik 141 141 53 12. 53 12 aloqa chiqishlashini ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 5100 dan pul berishibdi, bermabdi. Endi qanchalik rost, qanchalik yolg'on o'zinglar telefon qilib bilib olaverasizlar. Xo'p, do'stlar, navbatda Damasimiz 2024-yil, chiroyli обрисовка lar. И qoshlargacha qo'yib qo'ygan ekan. Краска toza. Toza aka. Tushib turaverasizmi oldidan? Bittasi tushib tursangiz bo'ladi. Nominatsiyalar bo'lgan mashinada. Chiroyli чехол lar, Malibu barlar. Xo'p. Magnitofonlar kirib chiqadi, ha. Torpeda чехол lari yurgani 50 mingmi aka? Polik, lasta hamma narsasi bor. Шумка ham bo'lgan. Шумка ham bo'lgan. Подножка largacha bor. Xo'p. Mana ortidan ko'rinish holatlari chiroyli qilib qo'yilgan. Orqalarini ham ancha-muncha bezaklar bo'lgan ekan, a. Kolonkalar. Gumbillatadi qo'ying bitta. Subwoofer ham bor. Yo'qmi qonunda hech kim? Xo'p, puli nechi pul? Pul aka 6300. 6300 kami bor ozgina. Tushib beramiz. Xo'p, variantga beramizmi aka? Nechi pul borga bir 2000 bo'ladimi? Yo'q, 3000 puli borga beramiz. 3000? Ha, barter ham bo'laveradi. 3000 puli borga variantga chiqaveradi. Necha oygacha chiqadi oxiri? Yilda oxirigacha chiqaveradi. Telefon nomeri qiziqqanlarga. 93lik 778 778 43 43 87. 87 ga aloqa chiqishaversin. Ha. Bugun savdosi bo'ldimi, bo'lmadimi aka? Oxiri necha pul qilish shuni ham bir qator. 5900 ga bermadiz. Ushbu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 5900 ga berilmabdi, ustiga yurganga berilgan. Xohlasanglar naqdga, xohlasanglar variantga, xohlasanglar barter yo'llari ham bor ekan. Mashinamiz yaxshi состояние da ekan, ancha-muncha наворот lar qilib qo'ygan ekan, olib minishga tayyor. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringlar bersin, sog' bo'ling. Xo'p.